Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Video sizga yoqadigan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum. Futbol Time kanalining aziz obunachilari, an'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini tovlo loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek, ko'plab muxlislarimiz, obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz tomonidan bizga to'g'ri javoblar, taxminlar, izohlarda yozib qoldirilmoqda. Bunday e'tibor uchun esa biz sizlarga o'zimizning kanalimizning chuqur minnatdorchiligini izhor qilib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib Husniddin Karim ismli obunachimiz futbolchini topib loyiha g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Andres Kristensen edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolgan holda g'olibimizni Husniddinni yana bir bor g'oliblik bilan tabriklaymiz. Futbolchini tovlo loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi O'zbekiston terma jamoasi a'zosi. Bu futbolchi birinchi topga obunachimizni esa navbatdagi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda hammadan birinchi bo'lib yozib qoldiring. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchisi Rossiya klubidan eng zo'ri deb topildi. Rossiyaning Nijniy Novgorod klubi himoyachisi hamyurtimiz Ibrohim Xalil Yo'ldoshev o'z jamoasida mart oyining eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. G'olib ovoz berish jarayoni orqali aniqlangan mart oyida Moskvaning Spartak klubiga qarshi o'yinda gol urgan O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi 714 nafar muxlis ovoz bergan. Bu 55.35% ni tashkil etadi. Ikkinchi o'rinni yana sentyabr va noyabr oylarining eng yaxshi futbolchisi Artur Nigmatullin egalladi. U 30% ni to'pladi. Uchinchi o'rinni Kirill Gosk egallagan bo'lib, u 6% ni tashkil etgan ovozlar natijasiga ko'ra. O'zil Angliyaga qaytishi mumkin. Yarim himoyachi Mesut O'zil Angliyaga qaytishi mumkin. Bu haqda ispan matbuoti xabar bermoqda. Mesut uchun asosiy variant Hull City bo'lib turibdi. O'zil uchun yana bir variant MLC bo'lib, Inter Miami futbolchi uchun allaqachon shartnoma tayyorlab qo'ygan. O'zil hozirda Fenerbahçe'da o'ynaydi. Jamoa bosh murabbiyi bilan mojarosi tufayli yarim himoyachi turk klubi bilan shartnomani bekor qilmoqchi. Ronaldo Rooney'ning tanqidiga atvet qaytardi. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo sobiq jamoadoshi Wayne Rooney'ning tanqidlariga javob berdi. Kuni kecha Rooney Manchester United'dagi vaziyatni tahlil qilar ekan Ronaldo'ning transfer o'zini oxlamaganini aytdi. 37 yoshli portugaliyalik futbolchi 32 o'yinda 18 ta gol urgan va hozirda United'ning mavsumdagi eng yaxshi to'pchilari bo'lib turibdi. Biroq jamoa kutilgandan past natija ko'rsatib, Premier Liga jadvalida 7-chi o'rinni egallab, Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasidan quruq qol sharafasida turibdi. Ronaldo Rooney'ning Instagram'dagi suratiga izoh qoldirdi. Suratda Rooney Liverpool'ning sobiq futbolchisi Jamie Carragher va boshlovchi David Jones bilan birga tushgan. Ikki hasadgo'y odam dedi Ronaldo. Ehtimol u nafaqat Rooney balki Carragherni ham nazarda tutgan. 36 yoshli Rooney Ronaldo'dan yoshroq, ammo professional futbolchi sifatidagi so'nggi o'yinni 2020 yil 25 noyabrda o'tkazdi. Hozirda u Derby County bosh murabbiyi hisoblanadi. Barcelona muxlisi Benzemaga oltin to'pni beringlar. Rossiyaning avtomobilist klubi sobiq futbolchisi Anatoliy Galishev Karim Benzemaga oltin to'p berish kerakligini ta'kidladi. Barcelona va Chelsea muxlis sifatida bir gap aytaman. Biznesmenga oltin to'pni beringlar deya yozib qoldirdi Galishev o'z Instagram sahifasida. Qayd etish lozim, fransiyalik forward Chelsea'ga qarshi bahsda hat-trick muallifiga aylandi. Ushbu bellashuvda qaymoq ranglilar London klubini Stamford Bridge'da 3-1 hisobida mag'lub etdi. Mbappe hammani tinglaydi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe haqida klubda qolish qolmasligi borasida bir qarorga kelmagan. Bu haqida Telefoot nashri jurnalisti Julian Maynard xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, hujumchi parijliklar va Real bilan muzokaralarni davom ettirmoqda va kelasi mavsum qaysi jamoada to'p tepishini hal qilmagan. Ta'kidlash joiz, Mbappe'ning qirollik klubiga o'tish ehtimoli ancha yuqori. Avvalroq PSG Kylianni saqlab qolish uchun moliyaviy fair play tizimidagi o'zgarishlardan foydalanishini rejalashtirayotgani haqida xabarlar chiqyapti. London klubi Dybala'ning agenti bilan aloqaga chiqdi. Arsenal Juventus hujumchisi Paulo Dybala'ga qiziqish bildirmoqda. Bu haqda jurnalist Nicolas Gira xabar beradi. Qayd etilishicha, kanonirlar vakillari Dybala'ning agenti bilan aloqaga chiqib, mumkin bo'lgan hamkorlik tafsilotlarini diqqat bilan muhokama qilishdi. Eslatib o'tamiz, Paulo Dybala Juventus bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortgan edi.
Argentinalik futbolchi yozda erkin agentga aylanadi. Bu bosqichda Milanning Inter klubi ham Dybalaga asosiy da'vogar sifatida ko'rsatilmoqda. U qaytish arafasida Zidane qaysi jamoani boshqarishi oydinlashib bormoqda. Zinedine Zidane PSG klubi bosh murabbiy bo'lishi uchun asosiy nomzod bo'lib turibdi. Bu haqda France Bleu nashri jurnalisti Fabrice Hawkins xabar bermoqda. Paris klubi rahbariyatining ayrim a'zolari Zidane'ning bosh murabbiy etib tayinlanishi Kylian Mbappe'ni jamoada olib qolishda yordam beradi deb hisoblamoqda. 23 yoshli futbolchining parijliklar bilan amaldagi shartnomasi shu yilning yozida yakuniga yetadi. 23 yoshli Galiadar joriy mavsum 38 ta o'yinda maydonga tushib, 28 ta gol hamda 20 ta assist muallifiga aylangan. Kylian Mbappega asosiy da'vogar sifatida esa Real Madrid jamoasi qaralmoqda. Ko'ramiz, Zinedine Zidane'ning PSG'ga kelishi Kylian Mbappega qanchalik ta'sir o'tkazar ekan. Shomurodovni kutyapmiz. A seriyaning 32-chi turi Roma futbolchilariga ancha qulay raqib musobaqa jadvalining so'nggi pog'onasida borayotgan Salernitana klubiga ro'baro qildi. Bu borada rimliklarning omadi keldi chunki jamoa 7 aprelda sovuq Norvegiyada og'ir uchrashuv o'tkazib kelgandi. Agar chempionat o'yinida kuchliroq raqib duch kelganda Jose Mourinho shogirdlari 3 kun farq bilan jiddiy kurashga kirishsa ancha qiyin bo'lardi. Bu yo'g'li rimliklarni yana mag'lub etdi. Endi Roma futbolchilari Salernitanaga qarshi uchrashuvda o'zini oqlab olishi kerak bo'ladi. Bellashuv Olimpiyada o'tkazilishi Jose Mourinho shogirdlariga qo'shimcha mas'uliyat yuklaydi. Har holda jamoa o'z maydonida outsiderni yenga olmasa, Norvegiyadagi ikkinchi mag'lubiyatdan alamzada bo'lib yurgan Rimning talabchan ashaddiy tifozilari o'yinchilarni umuman kechirmasa kerak. Konferensiyalar Ligasi chorak finalining birinchi uchrashuvidagi muvaffaqiyatsizlikka qaramay, Roma A seriyada 10 ta o'yindan beri mag'lub bo'lgani yo'q. Poytaxtlik bo'rlar 6 ta g'alaba va 4 ta durang qayd etdi. Ayniqsa Yevrokubiklar yo'llanmasi uchun kurashdagi asosiy raqobatchilari Lazio va Atalantani mag'lub eta olgani ularning musobaqa jadvalida 5-chi o'ringa ko'tarilib olishini ta'minlab berdi. Hozir Mourinho shogirdlarida nazariy jihatdan Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasini qo'lga kiritadigan 4-chi o'ringa chiqib olish imkoniyati bor. Bu ko'p jihatdan Juventus natijalariga bog'liq bo'ladi. A seriya debyutanti Salernitananing yuqori ligada o'z mavqeini saqlab qolishga umuman kuchi yetmayapti. Davide Nicola shogirdlari joriy mavsumda faqatgina outsiderlar Genoa, Venetsiya va kutilmaganda o'rta mena jamoalardan Venetsiyani mag'lub eta oldi xolos. Yana 7 o'yinda durang qayd etib, jami 16 ochko bilan 20 o'rinda bormoqda. A seriyadagi so'nggi 10 uchrashuvdan atigi 5-tasi bir ochkodan qo'lga kiritgan Salernitana katta ehtimol bilan quyi ligaga qaytib ketadi. Roma va Salernitana shu paytga qadar umumiy hisobda 7 marta o'zaro to'qnash kelgan. Birinchi davrada raqib maydonidagi uchrashuvda rimliklar mezbonlar darvozasiga 4 ta to'p kiritgan. O'sha uchrashuvda g'alaba naqd bo'lgandan keyin Eldor Shomurodov zaxiradan o'yinga qo'shilib, atigi 12 daqiqa harakat qildi xolos. Darhaqiqat Salernitana A seriyada eng ko'p 66 ta to'p o'tkazib yuborgan jamoa hisoblanadi. Ikki klubning avvalgi uchrashuvlari o'tgan asrga to'g'ri keladi. Dastlab ular 1945-1949 yillar 4 marta ro'bora kelgan va bo'yinlarda Rim klubi vakillarining qo'li baland kelgan. Keyinchalik 1998 yilda Salernitana A seriyaga qaytib, Rimdagi bahsda yutqazdi. Kelasi yili o'z uyida Romosdan birinchi bor va oxirgi g'alabasini tantana qildi. Barcha faktlarni inobatga olib, mutaxassislarning aksariyati navbatdagi uchrashuvda bo'rilarning g'alabasiga ishonch bildirmoqda. Bir so'z bilan aytganda, o'yin ancha kuchayib qolgan Mourinho shogirdlarini 3 ochkoli bahs kutyapti. Xorij matbuoti bo'lajak o'yin oldidan tarkiblarni taxmin qilar ekan, Roma futbolchilaridan Jordan Veretu, Nicola Zanola, Lorenzo Pellegrini, Leonardo Spinazzola, Gianluca Mancini o'ynamasligini yozmoqda. Shuningdek, Norvegiyada to'liq o'ynagan Temi Abraham oyog'ida og'riq sezgani uchun qo'shimcha tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Salernitana vakillaridan Georgios Castanos, Federico Fazio aniq o'ynamaydi. Leonardo Capetti, Federico Veseli, Mamadou Koulibaly, Diego Perotti, Andrea Siavoni, Victoria Fiorisining bellashuvda ishtirok etishi so'roq ostida turibdi. Shu o'rinda o'zbekistonlik muxlislar Eldor Shomurodovning maydonga tushirilishini kutmoqda. Norvegiyadagi uchrashuvda Jose Mourinho hujumchimizga avvalgi bellashuvlarga qaraganda ko'proq o'yin vaqti taqdim qilib, Eldorni 65 daqiqada maydonga tashlagan edi. Bu safar qaysi daqiqadan maydonga qo'shilishi esa noma'lum. Odatda kuchli raqibga qarshi uchrashuvda murabbiylar 3 kun oldin og'ir o'yinda to'liqqan boshlang'ich tarkib o'yinchilariga dam berib, zaxira imkoniyatlarini sinovdan o'tkazib oladi. Biz ham shunday bo'lib, Shomurodovning ko'proq o'ynashini kutyapmiz. Eldorning o'zi ham ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishni istayotganini yashirayotgani yo'q oxirgi paytlarda. Biroq Romani Jose Mourinho singari o'z bilganidan qolmaydigan
qaysar murabbiy boshqarayotgan ekan portugaliyalik mutaxassisning qarorlarini oldindan taxmin qilish juda qiyin. Lekin siz aziz muxlislar o'z taxminlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Eldor asosiy tarkibda tushadimi yoki qo'shimcha daqiqalarda yoki umuman tushmaydimi?